assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rihib turganimdan juda ham xursandman bugungi video videoroligimiz mavzusi va bugungi sayt ham o'zgacha bo'ladi rosta agar shunaqa saytlardan 10-15 ta bo'lsa oylik daromadingiz нормальный summani tashkil etar ekan bitta sayt lekin juda ham udar va 100% to'lov jarayonida hammasini tez qilib proverka qilib o'rganib chiqqanimizdan so'nggina sizlarga video rolik orqali e, tavsiya etmoqdamiz videorolikni diqqat bilan kuzating va pul chiqarish jarayonlarini ham ko'rsatib beraman bu albatta sizga yoqadi deb o'ylayman esingizda tursin hech bir sayt bunaqa imkoniyat hozirda buni baralla aytaman va so'z isboti bilan buni saytni say, say, o'rganish jarayonida ham o'z isbotini ko'rsatib beraman videorolikni diqqat bilan kuzating va yoqsa albatta layk like bosing kommentariyada o'z fikringizni qoldiring sizning fikringiz muhim va yaxshi natijaga erishaman desangiz ishni hozirdan ayni damdan boshlashingizni tavsiya etib qolaman demak aziz do'stlar biz boshladik sizlarga ushbu videorolika tavsiya etmoqchi bo'lgan saytimiz bu bitcoin kriptovalyutasini ishlovchi saytlarimizdan biri hozir kimdir aytishi mumkin voy vo nima muncha faqat bitcoin haqida videorolik tayyorlayapsiz deyishingiz mumkin lekin bitta narsani joiz bo'lsa aytish kerakki eng yaxshi daromad manbai hozirgi kunda kriptovalyutalar bo'lmoqda shu sababli ham sizlarga eng saralarini tavsiya etish uchun ham aynan mana shu saytni o'rganib chiqishga qaror qildim demak videorolikni diqqat bilan kuzating birinchi navbatda biz registratsiyadan o'tishimizga to'g'ri keladi bu yerd registatsiya jarayoni juda ham oddiy yuqoriga full name o'z ismingizni email adresingizni misol uchun e confir adres yana takroran email adres va mana bu yerga neynik qo'yasiz men susi bobo deb qo'yaman misol uchun e parol ikki marta takror terilib mana bu yerda kapcha beri va галочка qo'yilib mana barcha shartlarga roziman degandek registr tugmasi bosiladi sayt to'xtovsiz to'lov jarayonida men pul chiqardim hozir hozir ham sizlar bilan birgalikda pul chiqarib ko'ramiz va mana bu yerda login tugmasini bosish orqali o'z profilimga tashrif buyuramiz endi sizda savol tug'ilishi mumkin saytda qanday ishlaymiz nimaga buncha yengil daromad deb maqtayapsiz degan savol tug'iladigan bo'lsa albatta hozir ko'rsatib o'tib ketaman saytdan ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng biz mana bu yerda o'zini <coughs> bo'limlari bor bu yerda birinchi navbatda vira bo'limini o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi ya'ni pul chiqarish bitcoin koshelokka qaysi koshelokka biz bundan o'tgan safargi videoroliklarimizi tavsiya etgan mana aynan mana shu mikro koshelokka pul chiqarib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz xo'sh aziz do'stlar saytga qaytamiz kaseлokni bir marta ko'rsatib o'tib ketdim bu haqda kashelok haqida tayyorlangan videorolik ham tpisaniyada yozilgan bo'ladi bemalol ana shu kashelokni ochib olib pul chiqarishingiz mumkin akkaunt bo'limiga o'tib o'z akkauntingizni aktiv aktivatsiyadan o'tish o'tkazishingiz iltimos qilib qolardik buning uchun o'z profilingizni ya'ni profilga o'z kashelogingizni сохranit qilishingizga to'g'ri keladi bu qanday qay tartibda bo'ladi birinchi navbatda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak mana bu yerda o'z bitcoin koshelogimizni ya'ni pul chiqarish uchun bitcoin kashelogimizni сохранить qilishimiz kerak mana men misol uchun to'qson satoshi chiqarganman mana mana bu yerda ko'rinib turibdi pay 90 satoshi chiqarilgan agarda siz misol uchun pul chiqaraman desangiz agar sizda de mana bunaqa bo'lim chiqmasligi mumkin birinchi navbatda o'z bitcoin adrein soxranit qil degan chiqadi mana mana bu yerda bitcoin adresini sоxranit qilishimiz mumkin men bu o'z adresimni kapraт qilib olganman buni aynan mana shu saytdan bu sayt haqida video videorolik tayyorlaganmiz bundan oldin ham ko'rib chiqishingiz mumkin depozit bo'limiga o'tib mana sizlar bilan birga depozit bo'limiga tashrif buyuramiz va albatta mana bu yerda Bitcoin adresimni kapravit qilib olganman mana shuni nusxa olish qilib bu saytdagi bitcoin adres e, manziliga sоxхранить qilganman ya'ni сохранить e, qilish uchun mana bu yerga ro'yxatdan o'tgan parolingizni terasiz deylik men o'z parolimni terib send tugmasini bosish orqali bitcoin adresini soxranit qilganman endi esa sizlar bilan birgalikda pul ishlash jarayonini ko'rsataman sayt bizga qanday imkoniyatlar nimalarni tavsiya etadi mana bu yerda fal ya'ni bonus olish bo'limi bor bu yerda har kuni bir marotaba bonus olishingiz mumkin ikki yuz satoshi beradi yoki undan oshiqroq ham berishi mumkin ikki yuz satoshi bergan taqdirda ham sizni ikki rubl bonuso degani bu albatta bomba super endi esa serfingga navbat beramiz har bir ko'rgan serfingingiz qariyb o'n kapek, o'n kopekni tashkil etadi va serfingni ko'rish vaqti atigi besh sekund bu degani siz ellik sekundda har ellik sekundda um, o'n kopekdan hisoblaganda ham tak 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 tak, tak um, ikki yuz so'm ishlab qo'yasiz har ellik sekund bir daqiqada ikki yuz so'm e'tibor bering Surfing lekin unchalik ko'p emas mana ikkinchi bo'limga o'tish serfingiga bosdim va mana saytga qaytgan vaqtim yuqorida mana bunaqa to'lish e, ketyapti Agar r загрузка agar ko'rgan bo'lsangiz aynan mana shu bo'lim to'lishi bilan bizga уje shotimizga 10 satoshidan tashlab berishadi X beramiz chunki buni sorfingini ko'rib bo'ldik va mana yana e'tibor bering mana bu yerda yozib qo'yilgan mana e yarim ustiga mana bu yerda 10 satoshi deb qo'ygan mana kichkina harflar bilan o'n satoshi deyilgan meni balansimda mana balansimda 220 satoshi bor edi hozir sizlar bilan biralikda ya yani surfing ko'ramiz mana. Surfing ko'rish juda ham oson bandani ustga bir marta bosasiz saytga avtomatik o'tadi va o'z saytimizga qaytgan vaqtimiz mana yuqorida загрузка bo'lib to'layapti, ko'ryapsizmi aynan mana shu to'lib bo'lishi bilan sizning balansingizga avtomatik tartibda 10 satoshidan qo'shilib borilaveradi men to'g'risi o'zi buni oldinroq videorolik tayyorlashim kerak edi прoсta surfing tugab qolgandi mana bugun surfing yana takror berishini kutib turdim va surfing olishim bilan video rolik tayyorladim bu yerda diqqat bilan e'tibor bersangiz 2 3 4 5 6 y -y -y. tak 6 ta bo'lsa past tarafga 5 30 ta. bu degani 3 rubl 3 rubl plus bonus bilan 5 rubl o'z öz o'zidan bu hech qanaqa sarmoyasiz va so'z isboti bilan serfing ko'rishni tushunib oldingiz deb o'ylayman so'z isboti bilan endi sizlar bilan birgalikda pul chiqarish jarayonlarini tekshiramiz Tak, menda hozir mavjud ekan 240 satoshi ee, mana bu yerda o'z adresimga tashrif buyuraman va bo'limiga o'tamiz menda hozir ana kuni pul chiqargan yani 16 olti doji tashqari 288 satoshi mavjud endi esa saytning idraf bo'limiga o'tib ikki yuz qirq satoshi chiqarib ko'ramiz bitkoinni tanlaymiz ha sen shuncha pul chiqarmoqchimisan hech qanaqa komissiya yo'q saytda mana sent tugmasini bosamiz va Ma, mana ko'rib turganingizdek yoverpint уже to'lov qilindi dedi adashmasam moy akkaunt bo'limiga o'tib ko'ramiz ha balansimiz nol nol bo'ldi pul chiqib ketdi bizdan endi esa ushbu saytga qaytamiz mana besh yuz yigirma sakkiz satushini tashkil etmoqda bu yerda so'nggi kelib tushgan summa mana ko'rib turganingizdek e'tibor bering ikki yuz qirq satuvshi bizga kelib tushdi bitcoin clix nuqta net saytidan to'g'risi sayt super tем более plata to'lamoqda ushbu saytni barchaga baralla tavsiya etib qolaman sizdan ko'p narsa talab qilinmaydi shunchaki saytdan ro'yxatdan o'tasiz o'z ish faoliyatingizni boshlaysiz imkon qadar sayt haqida ma'lumot berishga harakat qildim va albatta siz o'zingizga yaxshi tushuncha oldingiz deb o'ylayman sayt haqiqatdan ham bomba super unaqa ko'p vaqt ham olmaydi yigirma to'rt soatda bir marta kirib besh rubldan ishlab olish menimcha yomon emas bitta saytni o'zidan qancha siz qancha vaqtingiz ketadi ketganda unaqa ko'p vaqtingiz ham ketmaydi men o'zim to'g'risi от ishlayapman shu saytda va sizlarga ham ushbu saytni tavsiya etaman kunlik bonuslarni oling serfingni ko'ring tamom sizdan ko'p narsa talab qilinmaydi videorolik oqqan bo'lsa albatta layk tugmasini bosing galdgi videoroiklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman aziz do'stlar bizdan uzoqlashmanglar eng sara videolar faqat sizlar uchun